Uçun en ko'pchilikda pulda muammo bo'ladi. Xatiyabi 10 yil davomida o'zimizdan keyin 1000 ta hisob raqamida million dollar bo'lgan oddiy o'zbeklarni shakllantirishda sizlarga 52 yaqin shablonlar beramiz. Ya'ni millioner bo'la olmaslikning eng birinchi sababi bir oyda topadigan pulingiz sizlarni narxingiz. Maydonga chiqib urush qilmasdan turib, men tan oldim, taslim bo'ldim deymiz-ku. Bizda mana shu o'rnashib qolgan narsa eng katta xatolik faqat biznes qilganlar qarz olib bo'lsa ham o'sha xarajatni to'laysiz. Bu pul to'g'risida bilgan bilimlaringiz hozir ish bermay qo'ydi. Juda ko'pchilikda mana shu muammo bor. 3 ta qobiliyat bo'lsa har qanday biznesni super darajaga yopsa bo'ladi. Bugungi bitovoy narsa bilan o'ralashib qolganmiz biz. Pul sizni boshqarmaydi, siz pulni boshqarasiz. Ya'ni kim necha yilda millioner bo'lishini bizga aytib berasiz, bo'ladimi? Bugun kunda ishlash kerak emas.